Mana Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Nechi pul bu, xola? 4000 so'mdan. Xudo xayr bergunlar, mana 4000 so'mdan. Bu pachkaga 4000 so'm, a? Donaga nechi pul? Donaga ham 4000 bizda. Donaga ham 4000 so'm qilib berishaverar ekan mana. Necha yoshga tushadi bu? 4 yoshga. 4 yoshga tushar ekan. Endi shuni ishtonchasi bori ham bormi? 8000 o'shalar. Mana ishtonchasi borlari 8000 so'mdan ekan. Mana tomonda ishtonchasi bor mana. Bekor qo'ymayman-da, Feruzxon. Necha yoshga tushadi bu? Bu ham o'sha 3 yosh, 4 yosh. 3 yosh, 4 yoshga tushar ekan. Ishtonchalarimiz bor mana. Buningiz nechi pul? Bularimiz 35 ming. 35 ming so'mdan ekan mana. Tepa pastlar mana. Qalpoqchasi bor, materiali velvetdan. Velvetda yupqasi. Necha yoshga tushadi bu? Bu ham o'sha 3 yosh, 4 yosh. O'g'il bolaniki ama. O'g'il bolalarki mana. Zo'r. Buningiz nechi pul? Bu ham o'sha 8 Haligindan a, yangita ko'rsatgan 8000 so'mligimizdan. Donaga nechi pul dedingiz buni? Donaga ham Donaga ham 8000 so'mdan mana. Ishtonchalaringiz nechi puldan? Ishtonchalarimiz 5 ming. Ishtonchalar 5000 so'm. Bunisichi? 4000 so'mdan mana. Mana shu 4000 so'mlik ishtoncha donaga ham 4000 so'mmi? Bu 5000 so'mligi donaga ham 5000 so'm, a? Pampersni narxi. Pampers ham bermaydi 5000 ga hozir. Yaxshi pamperslar ham qimmatda 5000 dan. Materiali nima buni? Materiali Bunisi velvetga o'xshayapti. Bunisi nima? u nima material nomi? Qaysi lapsha? Lapshi ekan. Telefon nomeringizni ayting. 94. Nomerlari 94lik Nomer 3 ta 4 444 38 38. 38 38 ga aloqaga chiqinglar, ha, mana shu tovarlar kerak bo'lsa. Qaysi payt bo'lsa kelaversinlar. Keling.